Beixtiyor o'ylanib qolasan. Mehr kamaygan, sezyapsizmi? Nahot shunday zamonda yashayapmiz? Odamlar bir-biriga bemehr. Manfaat ko'zlaydimi hamma bir-biridan? Mehr nima deb ham qo'yadilar. Mehr bu nur. Bu Yaratganni bizni qalbimizga joylagan eng go'zal hissi-ku. Inson mehr bilan tirik. Dunyoda hamma narsa o'zgarishi mumkin. Odamlar, qiyofalar, lekin mehrdan yaralgan munosabatlar abadiy, chunki mehr bor joyda shifo bor. Mehrli qalb birovni so'kmaydi, hech kimni ayblamaydi. Mehr bu bandalaridan emas, Yaratgan uchun yaxshilik qilish. Mehrli inson har narsada yaxshilik ko'radi, illat emas. Ko'zlarida ta'na emas, tasalli bor. So'zlarida hakamlik emas, shifo bo'ladi. Qo'llarida mehr, yuragida duo bor. Mehr kerak bu dunyoga. Mehringizni qizg'onmang. U qancha tarqalsa, shuncha ko'payish xususiyatiga ega. Va eng muhimi, bir narsa yodimizda tursin: Yaratgan mehribonlarni yaxshi ko'radi.